We've come here to Kabatia village just outside. Biz Jenin tashqarisidagi Kabatia qishlog'idamiz. Shu hafta Isroil qamoqdan ozod qilgan Muhammad Nazanning uyiga keldik. Uning aytishicha, Isroil nazirlari o'zini do'p boslashgan va qo'llariga jarohat yetkazganlar. Muhammadga ko'ra, ozod qilinishdan 8 kun oldin qilingan hujumda uning ikki qo'li ham sindirilgan. Dushanba kuni kechki payt ozodlikka chiqqan Muhammad hamon og'riqlar iskanjasida. Yeyish, ichish va yuvinish uchun yordam kerak, deydi u. Avvalgi kameradoshlari endi bo'lsa oiladagilari ko'mak beryapti. Ular kutgan baxtli uchrashuv xonada o'tirgan qarindoshlarining yuzida aks etgan. Nozirlar yoshi katta mahkumlar ortga, yoshlar oldinga qo'yilganini ko'rishdi. Meni chiqarib do'pposlay boshlashdi. Boshimni himoya qilishga urindim. Ular oyoqlarim va qo'llarimni sindirishga harakat qilishdi. Isroil qamoqxona xizmatining aytishicha, Muhammad ozod qilinishidan oldin shifokor ko'rigidan o'tgan va uning da'volari yolg'on. Uning dushanba tunida Qizilxoch avtobusiga chiqayotgan videosini chop qilishdi. Qo'llari bog'lanmagandi. Ammo g'arbiy sohilda oilasi kutib olayotganda uning ikki qo'li ham bint bilan bog'langandi. Muhammad ilk tibbiy yordamni Qizilxoch avtobusida olganini aytadi. Qaytgan kuni Ramallohdagi kasalxona uning ikki qo'li ham singanini tasdiqladi. Biz rentgen tasvirini Britaniyadagi ikki shifokorga ko'rsatdik. Ular tashxisni tasdiqlashdi. Uning tibbiy xulosasida shifoxonaga yotqizish tavsiya qilingan. Jarrohlik amaliyoti ehtimoli ham bor. Muhammadning aytishicha, Hamasning oktyabrda qilgan hujumidan so'ng falastinlik mahbuslarga yomon munosabat odatiy hol bo'lib qolgan. U menga ko'kargan joylarni ko'rsatdi. Uning aytishicha, nazoratchilar ularga zo'ravonlik qilishdi. Tayoq, oyoqlar va itlardan foydalanishgan. Menga tashlangan itning tumshuq bog'i o'tkir edi. U badanimning hamma yerida iz qoldirdi. Keyin ular bizni do'pposlay boshlashdi. Ko'rpalarimiz, kiyim, yostiqlarimizni olib qo'yishdi va ovqatimizni yerga otishdi. Odamlar qo'rqib qolgandi. Boshqa mahkumlar ham Hamas hujumidan so'ng nazoratchilarning xatti-harakatlari o'zgarganini tasdiqladi. BBC qo'yib yuborilishdan oldin kaltaklanganini aytgan 6 mahkum bilan gaplashdi. Falastinlik mahkumlar jamiyati qo'riqchilar qo'llari kishanlangan mahkumlarning ustiga siygani haqida guvohliklarni eshitganini aytdi. Isroil ushbu da'volardan xabardor emasligini va barcha mahbuslar qonuniy ravishda hibsga olinganini bildirdi. Muhammadning akasi uning ichida nimadir uzilganini so'zlaydi. Bu biz bilgan Muhammad emas. Oldin u ancha kuchli edi. Go'yo uning qalbi dahshatga to'lgandek. Muhammadning ozodligi Isroillik tutqunlar evaziga Hamas tomonidan sotib olindi. Uning aytishicha, Hamasning hujumlari ozod bo'lish imkoniyatida hamda Isroil qamoqxonalarida jiddiy sezildi.